Assalomu alaykum, akalar va ukalar. Zo'rmisizlar, charchamasdan yuribsizlarmi? Mana darvozaxona, bu tungi atmosfera. Tungi atmosfera nima deyapti? Mana shunday bitta darvozaxonangiz bo'lsa, yonida, ichida mana shunday bitta Cobaltingiz bo'lsa, o'zi ham Medline'dan, nima deyapti? A? Akalar, ukalar, nima deyapti? Ko'ryapsizlarmi, qanday chiroyli holatda. Uyga gap yo'q. Like bosib, подписка bosib tarqating zo'r. Laykka arzimaydimi mana shunday uy? Uyni ko'ryapsizmi, qanday chiroyli? Mana shunday bitta uy qilsangiz, akalar, ukalar, nima deysizlar, ha? Darvozaxonasi mana shunday bo'lsa, pult bilan bosib ochiladi shu darvozaxona. Asosiy nimasi bu yoqda. Odamlar kirib chiqadigani, bu mashina kirib chiqadigan darvozaxona. Like bosib, подписка bosib tarqatamiz, akalar. Nima deyapti, akalar? Ha?